Yo'l yuzida bizda sotilayotgan 4 xonali uyimiz 92 kvadrat. Bahor to'yxonani ro'parasi, Kristal marketda ro'parasi, yo'l yuzi, lokatsiya infrastrukturalarimiz zo'r. Yunusobod 14-kvartaldamiz. Bizda 3 xona udvoyniy zal 4 xona hisobida yuradi, 92 kvadrat metr. Narxi 81.500 dollarda, albatta kelishiladigan joylari bor. Plyus yetmayotgan bo'lsa, ipoteka bank orqali ham shu siz xarid qila olasiz. Bu uyimiz bizda 4-qavatda joylashgan 5 qavatli binomizda to'liq uyimizni ko'ramiz. Qarang, asosiy pod'ezd eshigidan kirilishda bizda uzungina katta prixoshkamiz bor. O'ng tarafimiz stroyniy prixoshka mebeldan yasatilgan. Buni olib tashlasangiz, prostranstvo yana ham kattalashadi. Chap tarafimiz esa bizda zal, ikkitalik zal, 5x6 juda katta xonamiz bo'ladi. Buni xohlasangiz ikkiga bo'lib qo'ysangiz ham bo'ladi. 92 kvadrat shu uyimiz. Xo'p, bu taraf, o'ng tarafimizda bizda birinchi detskiy oldi orqa akvariumlari bor. Bu tarafda reshotkalari ham mavjud. Bu tarafimiz esa bizda spalnimiz. O'zingiz uchun chiroyli remont qilib bo'lsangiz, bu planirovkada mazza qilib yayrab yashaydigan uyimiz. Hop, hammom tualetlarimiz bizda alohida, bu yog'imizda bizda hammom va bu yog'imizda esa bizda hojatxonamiz. Shu bilan biz oshxonaga kiramiz. Bu planirovkada oshxonamiz, oshxona kattaligini qarang. Stul, mexki mebel, hamma narsa sig'adi. Как yana bitta xona qilib foydalansangiz bo'ladi. Va balkonimiz 220 ga 6 metr uzunligida. Balkonlarimiz ham katta. Lokatsiya infrastruktura zo'r, narx 81.500, albatta kelishiladi. Telefon raqamlari pisanda aloqaga chiqasiz.